Assalomu alaykum do'stlar, siz ATECH UZ kanaldasiz. Yuqorida ko'rgan videoyingizni hozir biz Premiere dasturida bajaramiz va o'rganamiz. Qani unday bo'lsa boshlaymiz. Eng avvalo timeline'ga bitta video tarsaymiz do'stlar. Timeline'ni sal kattalashtiramiz. Videoni ko'rib olaylik. Ana do'stlar, mana videoni ham ko'rib oldik. Endi shu videoni montaj qilamiz. Keling. Mana shu yerda videoni kesamiz, mana shu yerdan. Klaviaturadan Alt tugmasini bosib, sichqonchani qo'yib yubormasdan tepaga qarab tortamiz do'stlar. Endi esa sichqonchamiz chap tugmasini bosgan holda Add Frame Hold effektini beramiz ushbu videoyimizga, ya'ni bu ushbu effekt videoni rasm ko'rinishida, ya'ni qotirib qo'yadi do'stlar, rasm ko'rinishiga keltiradi. Keling, Add Frame Hold berdik do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, mana videoyimiz joyiga turibdi. Endi buni do'stlar ko'chirib kelamiz bir boshigacha va kesgan joyimizdan kesib tashlaymiz ortiqchasini. Endi buni esa kesib olishimiz kerak. Buning uchun effect control bo'limiga o'tamiz do'stlar. Effect controldan opacity effektidan grafika instrumentini qo'llaymiz va videoyimizni bittalab kesib chiqamiz. Sal yaqinlashtiramiz aniqroq ko'rinish uchun. Qani boshlaymiz. Mana do'stlar, ushbu videoni kesib ham oldik. Endi bitta ko'rishimiz mumkin. O'zingiz baho berasiz. Mana videomiz yana shu yerda qotiramiz do'stlar. Kesamiz, kopya qilamiz. Chap tugmani bosib, Add Frame Hold effektini beramiz do'stlar. Tepaga ko'tarib kelamiz. Kesgan joyimizdan kesib tashlaymiz ortiqcha joyini va buni ham belgilab olamiz, kesib olamiz. Opacity'ga kiramiz, grafika instrumentini tanlaymiz, ekranni sal yaqinlashtiramiz. Mana do'stlar, buni ham kesib oldik. Videoni ko'rishimiz mumkin. Mana shu yerda bitta qotiramiz yana. To'xtatamiz, kopya qilamiz do'stlar. Sichqonchani chap tugmasini bosib, Add Frame Hold effektini beramiz bunda ham. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, mana bu yerda uje video yetmayapti. Buning uchun shu videoyimizni kopya qilamiz, ya'ni Alt oldinga qarab tortamiz. Ikkita videoni belgilaymiz, ya'ni Alt ko'chirib kelamiz do'stlar, mana videoni to'g'risigacha olib kelamiz. Va 3-ta videoni belgilab, chat tugmani bosib, Next effektini beramiz bunga ham. Mana do'stlar, bitta video bo'ldi bu. Endi buni ham kesib olishimiz kerak, ya'ni opacity grafik instrumentidan foydalanamiz. Ekranni sal yaqinlashtiramiz yana. Do'stlar, siz aniq qilib kesishga harakat qiling. Men sizlarga prosta o'rgatish uchun tez-tez kesib nima qilyapman. Mana do'stlar, ushbu videoni ham bunisini ham kesib oldik. Ko'rishimiz mumkin. O'zingiz baho bering. Do'stlar, siz ATECH UZ kanaldasiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'ramiz do'stlar videoni. Video darsligimiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Videodan biror narsa o'rgangan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan Shahzodbek bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.